hazır Guangdong viloyatining Shenzhen shahrida joylashgan eng baland minorasi yonida turibman. Bu binoning balandligi 599 metr bo'lib, 118 qavatdan iborat. Biz hozir 118 qavatga ko'tarilamiz. Mana bu devorda dunyodagi eng baland minoralar tasviri tushirilgan. Birinchi navbatda Burj Xalifa minorasi turgan bo'lsa, biz kirgan bino aynan mana shu 5-chi o'rinda turgan bino hisoblanadi. Shenzhenning eng baland minorasiga biz 10 metr sekund tezlikda yuqoriga ko'tarilib bormoqdamiz. Va qizlarning ma'lumot berishicha, quloq bitib qolmasligi uchun og'izni ozgina ochib chiqqan ma'qul ekan. Va biz manzilga yetib keldik. Dunyodagi eng baland binolar ichida 5-chi o'rinni egallab turgan Ping En binosini 118 qavatidan siz ham Shenzhenni yuqoridan tomosha qilishingiz mumkin. Nafaqat Xitoy adiblari, balki rus yozuvchisi Lev Nikolayevich Tolstoyni ham uchratish mumkin. Dunyoda 5-chi o'rinni egallab turgan bu baland minora Xitoyda Shanghaydagi biznes markazidan keyingi o'rinda turuvchi Ping En moliya markazi hisoblanadi.